Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz loyiha. Xo'p, 3 ta reja asosida mavzuni o'rganamiz. Loyiha haqida ma'lumot, loyiha tuzish va uning amalga oshirish yo'llari, loyihani boshqarish. Loyiha bu fikr, g'oya, niyat yoki biror narsa qilishning maqsadi. Umumiy ma'noda biror ishni amalga oshirish uchun ishlab chiqarilgan reja degan ma'noni ifodalaydi. Loyiha so'zi bir nechta ma'nolarni anglatadi. Lotin tilidan proyektus fe'ldan kelib chiqqan, prekare tomonidan tashkil etilgan pro oldinga o'tishni anglatadi. O'zbek tilining izohli lug'atida loyiha arabcha ro'yxat, nizom, qoida degan ma'nolarni anglatadi. Loyihalar aniqroq narsa bo'lishi mumkin. Masalan, biror ishni amalga oshirish uchun ko'rsatmalar mavjud hujjatlar. Bu yakuniy shaklni qabul qilishdan oldin dastlabki qadam sifatida bajariladigan har qanday turdagi birinchi eskiz yoki sxema bo'lishi mumkin. Loyiha so'zi lotin tilida proyektus oldinga o'tish degan ma'noni anglatib, masalan, muhandislik va arxitekturada loyihalar bu ishning qancha muddatda va qancha mablag' kerakligi haqida ma'lumotlarni berish uchun rejalar va hisobotlardir. Loyiha umri ijro etish, tugatish, boshlash, rejalashtirish kabi. Deylik, ketma-ketlikda tartibda sanaydigan bo'lsak, boshlanishi, rejalashtirishi, ijro etishi va tugatishi. Loyiha turlari maqsad xususiyatiga qarab turli xil loyihalar mavjud. Ular odatda quyidagilarga bo'linadi. Uning maqsadiga muvofiq tovarlarni ishlab chiqarish, xizmatlar ko'rsatish yoki ilmiy loyihalar, uning o'lchamiga ko'ra mikro yoki kichik, o'rta yoki katta yoki mega loyiha. Ijrochiga ko'ra davlat, xususiy yoki aralash. Xo'p, iqtisodiy loyihalar, ularning maqsadi tashkilotlarni qayta qurish, shuningdek bojxona va soliq tizimining mavjudligi. Ijtimoiy loyihalar jamiyatning muayyan muammolarini hal qilishga yordam beradi. Masalan, ularning yordami bilan tabiiy ofatlar oqibatlarini bartaraf etish mumkin. Texnik loyihalar, ular har doim yangi mahsulotni ishlab chiqish bilan bog'liq. Shunday loyihaning misollaridan biri yog'ochni qayta ishlash zavodidagi uskunalarni modernizatsiya qilishdir. Ta'lim loyihalari, investitsion loyihalar va hokazo. Loyiha o'z vaqtida unga ajratilgan byudjet chegarasidan chiqmagan holda va shu bilan birga rejalashtirilgan natijaga erishish uchun mohirlik bilan bajarilishi kerak. Loyihani samarali amalga oshirishda bilim, malaka va uslublarni mohirlik bilan qo'llash loyihani boshqarish deb ataladi. Har bir loyihaning o'z umri bo'ladi. Turli adabiyotlarda bunday davrlar turlicha ataladi, lekin umuman olganda har bir loyihaning umri 4 bosqichga bo'linadi. Ular quyidagilar: boshlanish, rejalashtirish, ijro etish, yakunlash. Loyiha katta tartibda yoki hamkorlikda amalga oshiriladigan tadqiqot yoki dizaynni o'z ichiga olgan. Ma'lum bir maqsadga erishish uchun ehtiyotkorlik bilan rejalashtirilgan har qanday tashabbus. Boshqaruv nuqtai nazaridan loyihaning muqobil ko'rinishi voqealar ketma-ketligiga asoslanadi. Belgilangan vaqt davomida va ma'lum xarajatlar va boshqa cheklovlar doirasida bajarilishi kerak bo'lgan o'zaro bog'liq vazifalar to'plami. G'oya, sifat, chizma, reja, mablag'. Xo'p, bugungi mavzu yuzasidan foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati berilgan va foydalanilgan internet manbalar taqdim etilgan. Xo'p, mavzu yuzasidan tushunmagan savollaringiz bo'lsa, sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa yoki fikr mulohazalaringiz bo'lsa, ijtimoiy tarmoq orqali yoki elektron pochtamizga savollaringizni yuborishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.